Assalomu alaykum, Adim Metal jamoatini kuzatib boruvchilar. Bo'yiga 4, eniga 3.30 lisi darvozamiz установка jarayoni boshlandi. Lokatsiyamiz Namangan, Norin, o'sha Yangi O'zbekiston mahallasiga установка jarayonimiz boshlandi. Xudo xohlasa, lisi darvozamizni to'liq videosini 15 minut, 20 minutlarda joylaymiz. Obunachilar, установка miz 100% tugadi. Darvozamiz o'zimiz Namangan, Norin, o'sha Yangi O'zbekistonga urinadi. Darvozamizga ishlatilgan materiallar: yondorlar shveller 10 ga 5, tagi. Hop, listlarimiz shu 1.8, rangi shu мокрый bo'ldi. Bezak uchun нержавейка foydalandik. Lazer ham shu 1.8 list bo'ldi. O'zidan zang chiqarmaslik uchun germetex sochib berdik. Zamoklar Zuber zamok. Ochib yopishga qiynalmaslik uchun mana bunday ruchkalar o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, taxiya qismlari o'sha сквозной bo'lishi, элементарный qilib, chiroyli qilib, o'ziga yarashadigan qilib o'rnatib berdik. Tog'a, darvoza ma'qulmi? Ko'rib, ochib yopilishlarini bir ko'rib oling. Rangi, hamma joyi o'zida keldimi? Aytilgan narsa keldi. Xudo xohlasa, buyurib nasib qilsin, to'ylarga ochilsin, tog'a. Rahmat. Buyurib nasib qilsin. Ishlaringni rivojini bersin. Hamisha yo'llaringiz ochiq. Amin. Musulmon yo'llaringiz. Amin. Tog'a, rozi bo'lasiz. Hamma qo'lni bering. Hamma gap rozi rizochilikda, tog'a. Pulida emas. Rahmat. Xo'p. Darvozamiz orqa tomonini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Darvozamiz orqa tomoni, xudo xohlasa, mana zazorlari ham juda zo'r keldi. Bizdan keyingi ustalar ham qiynalmaydi. Отделка da, стоячка da, потолок da, boshqasida центр zamoklarni qo'yib, chiroyli qilib o'rnatib berdik. Kimga shunaqa ручной работа kerak bo'lsa, bemalol o'sha Adim Metal doimo xizmatingizda. Ссылка mizni qoldiramiz, pastda nomerlarni ham qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Штамповка, печать, temir sohasi, nima kerak bo'lsa, козырёк, ограждение, решетка, barel, hammasini yasash qo'ldan keladi. Doimo xizmatdamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar. Kerakli insonga bu videomizni jo'natib qo'yasizlar. И bu yoqda ham o'sha bo'yiga 2 metr, eniga 1.20 калитка miz установка jarayoni bo'lyapti. Xudo xohlasa, bu ham установка miz tugadi. Buni ham rangi мокрый bo'ldi. Xudo xohlasa, bu ham zo'r. Yo'q, ko'rinach. Uzoqdan turib qo'yib yuboringchi. Telefon qilaverasizlar.